Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Gulsarani erga berib yorsak qutulamiz. Faqat bolalari bilan xotinlikka oladigan odam bo'lsin, deb imijimida mahallani ayollarga ovoza qilishdi. Ajrashgan erkaklar o'zlariga yosh qizlarni xotinlikka qidirishadi. Yoki yoshi o'tib qolgan erkaklar bo'lsa ham, o'tirib qolgan yoki yoshi o'tib qolgan erkaklar bo'lsa ham, o'tirib qolgan yoki farzandi yo'q ayollarni xotinlikka olishadi. Sizni qaynisinglingiz ikkita bolasi bilan kimga kerak? Faqat shu javoblarni olishardi. Obbo, baxti ochilib keta qolsa yaxshi bo'lardi ya. O'zaro gaplashar edi kelinlar. Nahotki Gulsara hech kimga yomonlik qilmasa-yu, uni barcha yomon ko'raversa, uni otasiz qolgan ikki farzandini yegani, ichgani, kiygani o'z yaqinlariga ham yomon ko'rinaversa. Endi Gulsara o'z uyida ham begonadek edi. Bir gap ochilishidan, kelinlar akasi bilan ularni deb janjallashishidan yuragi beza boshladi. Gulsara shirin so'z, oqila, sabrli ayol bo'lgani uchun bu ishlarni barchasini ichiga yutar va doimo hech narsa bo'lmagandek tabassumda yurar edi. Kunlarning birida akasining do'stlari mehmondorchilikka tashrif buyurdilar. Akasining do'stlaridan biri Gulsarani ko'rib qolib, unga ishq tushib qoladi. Gulsara oqila, sabrli ayol bo'lishi bilan go'zal chehrali ayol edi. Akani do'sti asta mahalladan Gulsarani surishtira boshladi. Akani do'sti Komiljonni o'z oilasi bor edi. Komiljon o'z savdo do'koni va shaharchada o'ziga yarasha obro'li erkak edi. Komiljon Gulsaraga uylanishga qat'iy qaror qilish oldidan o'z ayoliga aytishga jur'at qildi. Qaysi baxtli ayol o'z baxtini, o'z xojasini Gulsaradek baxtsiz, bechora va hayotda turtingan ayol bilan bo'lisha oladi. Komiljon Gulsarani boshidan kechirgan hayotini qisman surishtirib bildi. Gulsarani sabrli, shukrli ayol ekaniga lol qolgan Komiljonni mehri unga nisbatan yanada oshib bordi. Komiljon do'stiga, ya'ni Gulsarani akasiga og'iz soldi. Do'stim, bilaman, sen rozi bo'lmasliging mumkin, ammo singlingni baxtli qilishga harakat qilaman. Ikki farzandini o'z farzandlarimdek ko'raman. Senga so'z beraman dedi. Gulsarani akasi taajjublanib dedi. Axir o'zingning oilang va 3 farzanding bor-ku. Ularchi? Do'stim, jahling chiqmasin. Men Gulsarani ikkinchi xotinlikka so'rayapman. Ha, shuncha sinovlarga bardosh qilgan singlimni boshiga hali kundoshlik balosini solaman degan o'rtoq biroz jahli chiqdi akani. Musulmonmiz. 2-3 xotinlik aybmas, do'st. Eng asosiysi, men singlingni baxtli qilsam va ikki bolasiga otalik qilsam bo'lganida. Shu gaplaringni ayoling va shaharni kazosi bo'lgan qaynotang yonida ayta olarmikansan, Komil? Men nima bo'lishini tasavvur qilyapman. Ammo sen, men tasavvur qilgan narsani sen ham o'ylaganingda aslo bundek demasding, Komil dedi. Do'st, men ota-onamni qistovi bilan falonchini qiziga uylanishga majbur bo'lganman. Menga ular hozirgacha bir buyumdek qarashadi. Men ham haqiqiy erkaklardek ayolim bilan baxtli yashashni, unga buyruq bera olishni xohlayman. Oilamga meni nomim va pulim kerak xolos. Sen bilmaysan-da meni qalbimdagi kechinmalarimni. Erkakman. Doimo ishim zo'r va hayotda baxtiyordek yuraman. Aslida esa, dedi chuqur istirobli xo'rsinish bilan. Komiljonni hayotiga havas qilib yurgan do'sti bu so'zlarni eshitib hayron qoldi. Uzoq o'ylanib dedi. Do'stim, sen siqilma. Yaxshilikka umid qilamiz. Ammo senga singlimni uzatsak, ancha-muncha qarshiliklarga uchraysizlar. Bardoshlaring yetarmikan? Men ikki oilamni ham tashlamayman. Meni ham hayotda go'zal yashashga, odamdek baxtli yashashga haqqim bor-ku. Men o'z hayotim va Gulsara bilan bo'ladigan baxtli turmushim uchun hammasiga chidayman. Menga ishonasanmi?
Ha, senga ishonaman do'stim. Men seni yaxshi bilaman. Bolaligimdan bilaman. Komiljon do'stini roziligini olib, endi eng katta qarshiliklar tomon qadam bosmoqqa chog'landi. Ha, u qarshilik go'yoki hayot mamot qarshiligidek edi. Komiljon kechki ovqatdan so'ng ayolini yoniga chaqirdi va asta so'z boshladi. Gapni avval uzoqlardan, Qur'on oyati va hadislardan, bu hayot o'tkinchi va yaxshilik qilish haqidan gap boshladi. Gap so'ngida Gulsarani ikki bolasi otasiz yetim va o'zi beva qolganligi Alloh uchun rozi bo'lsa, Gulsarani baxtli qilishini va ikki oilasini bir xil ko'rish haqida gapirdi. Komiljon o'zi bilmagan holida ari uyasiga cho'p tiqqanini va ayolini haqiqiy qalbi tubida nima gaplar yotganini eshitib, quloqlariga ishonmas edi. Komiljon ayoli Xolidani og'zidan chiqayotgan gaplarga ishongisi kelmas edi. Ha, odam bo'lib qoldingiz-da, a? Menga uylanganingizda yurardingiz itning keyingi oyog'i bo'lib. Dadam odam qilib qo'ydi-da, endi quturgan itdek egasini qopib, meni ustimga xotin olmoqchimisiz? Chuchvarani xom sanayapsiz. Meni o'ldiring, ana keyin uylanavering. Siz o'zingizni kim ekaningizni unuttingiz chog'i. Siz falonchini kuyovisiz. Dadam meni ko'z yoshimga indamay qarab turadi desangiz, bekorlarni o'ylabsiz. Dadam o'tir desa o'tirasiz, tur desalar turasiz. Komiljon go'yoki yer bilan yakson bo'lgan hech kimdek edi. Qalbi o'zligi yo'q bo'shliq inson kabi hisobladi o'zini. Nahot 10 yildan oshiq bir yostiqqa bosh qo'ygan insona meni hech kim sanamasa. Komiljonni tirnalgan qalbidan qon oqardi. Xolida tinmasdan javrab, u yaraga tuz separdi. Komiljonni ko'z o'ngidan 10 yildan ortiq kechirgan umri, bolalari, qilgan mehnatlari o'tardi. U Xolidaga miq etmadi. Faqat ma'noli ko'zlari bilan boqardi. Qalbida hayot lentasini bir-bir o'tkazar edi. Komiljon kostyumini yelkasiga tashlab, olislarga, ko'z ko'rib, quloq eshitmas joylarga ketgisi keldi. Uni xayolidan Gulsara butkul unut bo'lgan va o'zini hech kimsizligiga hayronu lol edi. Nahot 10 yildan ortiq qilgan mehnatlarim, kechalari uyqusiz, sahar tonglab ulgurchi bozorlarda qilgan savdolarim, halol mehnatim, barchasi og'zi polvon, falonchi qaynatam xizmati bo'lsa, odamlar ham Xolida o'ylagan narsalarni o'ylarmikina? Komiljon mijja qoqmadi. Uni bu uyda ushlab turgan narsa uni uch farzandi edi. Komiljon 3-4 kungacha jonsiz tanadek yurdi. U avval boshida Xolidaga uylanib, katta xato qilganini anglab yetdi. Ammo taqdir, noshukurlik degan narsalar uni undek xayollardan qaytarardi. Endilikda nima qilish kerak? Komiljon asta aqlini yig'ib, tiniq fikrlay boshladi. Umrimni oxirgacha topganim falonchiniki bo'lganidan ko'ra, barchasini noldan boshlab boshqacha yashayman. Xolida, sen dod faryod desang ham Gulsaraga uylanaman. Sen otamni mulki degan narsalaringdan bugundan foydalanmayman. Uchala farzand meniki. Sizlarni tashlab qo'ymayman. Xolida jazavaga tusha boshladi. Dadasiga zudlik bilan qo'ng'iroq qildi. Dadasi kechki ishdan so'ng Xolidani uyiga kelishini aytdi. Ha, Komiljon chindan ham katta kuch tomon qarshi qadam qo'ygan edi. Komiljonga Xolida shirin so'zlar bilan, ko'z yoshlar bilan tushuntirsa, uylanmasligini iltimos qilganda, balki Komiljon boshqacha yo'l tutarmidi. Ammo Xolida erkak kishini erlik g'ururi, ori, hamiyati toptalganda qanday kuchga ega bo'lishini bilmas edi. Xolida go'yoki yosh boladek otasini ishdan qaytishida uyga kirishini va Komiljonni ta'zirini berib qo'yishini hovliqib kutar edi. Komiljonga endi go'yoki hammasi baribirdek edi.
amaldor ota dang'illama hovliga salobat to'kib kirib keldi.